Assalomu alaykum, hurmatli Bishkek xabar YouTube kanalining tomoshabinlari. Bugun 2022 yil 17-mart. Biz sizlarga o'sha bozorni almashuv Finka Bank, Finka Bank'ın filialinden kurs dolarымен tanışlayın deb chechdik dostlar. Kechki soat 6. Tak dolar 94 so'mdan sotib olib 97 so'mdan sotib atgan. Euro 105 so'mdan alınıp 8 so'mdan sotib atadi. Rubl 885 tiyindan alып 170 tiyindan sotib atadi. Qozoq tengasi olsa 160 tiyindan alып 220 tiyindan sotib atgan dostlar. Bugün 17 mart 2022 yıl. Kechki soat 6 bo'lib qoldi. Bishkek shahri O'sh bozor aldida o'sha Finka Bank filialidan sizlarga kurs dolarымен tanıştırib atgan uchuruz dostlar. Beshonali va KSU ko'chasida o'sha aqcha almashtiruvchi joylarning birinden sizlarga kurs dolarымен tanıştırayın deb chechdik dostlar. Sizlar bayqagandaylar dollar 92 so'mdan sotib olib 96 so'mdan sotib atgan uchuri, euro 106 so'mdan alıb 110 so'mdan sotib atgan uchuri, rubl 85 tiyindan alıb 98 tiyindan sotib atgan uchuri dostlar. Bugün 2022 yıl 17 mart dostlar, kechki soat 6 bo'lib qoldi dostlar. Bugünkü kurs bağları şunday dostlar. Bishkek shahrindagi O'sh bozorida Chuy Beshonali ko'chasidagi aqcha almashtiruvchi joylarning biridan tanishlaylik deb chechdik. Sizlar bayqab turganda dollar bu 90 so'mdan sotib olindi, 95 so'mdan sotib atadi. Euro 100 so'mdan sotib olindi, 115 so'mdan sotib atadi. Rubl 80 tiyindan alıb 95 tiyindan sotib olindi. Tenge olsa 18 82 tiyindan sotib olib 21 so'mdan sotib atgan uchuri, yuan lirani o'zingiz bayqab turganda dostlar. Shunday aqcha almashtiruvchi joylarda bo'ladi. Chuy Turspay poygasida ushbu sizlar bayqab turganlar Optima Bank'tan kurs dolarымен tanishlaylik deb chechdik. Bu Optima Bank'tan filialida sizlar ko'rib turganlar kurs dollari dollar 96 so'mdan sotib olib 99 so'mdan sotib atadi. Euro 107 so'm 5 tiyindan alıb 110 so'm 50 tiyindan sotiladi. Rubl 900 tiyindan alıb 1 so'm 100 tiyindan sotiladi. Qozoq tengasi bo'lsa 17 tiyindan alıb 22 tiyindan sotib atgan dostlar. Chuy Isanova gazetesinde şu bankomatlarda kurs dolarымен tanışlayın deb chechdik dostlar. Sizlar ko'rib turganlar dollar 92 so'mdan sotib olib 96 so'mdan sotib atadi. Euro 95 so'mdan sotib olib 117 so'mdan sotib atadi. Rubl 85 tiyindan alınıp 1 so'mdan sotib atadi. Qozoq tengasi 18 tiyindan alıb 20 tiyindan sotib atadi dostlar. Qolgan ko'rganlar funt, lira, yuan, dirham o'zingizlar ko'rganlar shunday бағада dostlar. Bugungi kun 2022 yıl 17 mart dostlar. Bishkek shahrining taq o'rtasida joylashgan RSK Bank filialidan kurs dolarымен tanishlaylik deb chechdik. Tak dollar 94 so'mdan sotib olib 97 so'mdan sotib oladi. Euro bo'lsa 105 so'mdan alib 108 so'mdan sotib oladi. Rubl 88 tiyindan sotib olinib 1 so'm 50 tiyindan sotib oladi. Qozoq tengasi olsa 150 tiyindan sotib olib 230 tiyindan sotib oladi.